Sözün başı bismillah, halis niyetim hamrah. Nasib eylese Allah, onam hacı kılamam, otam hacı kılamam. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim. Farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam foyida, otamning duoida. Menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz Dalnagirga milliy taomlarga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Assomiddin akamni 60 yoshlarida tavallud ayyomi bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Sabohat opamni ham tabriklab qo'yamiz. Sabohat opam nomlaridan Assomiddin akamni ham tabriklab qo'yamiz. Barcha sovg'alar Assomiddin akamni o'g'illari Aziz akam, Asqar akam, Qurshid akam, Feruz akam nomlaridan. Qolaversa kelinlari nabiralar nomidan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadr baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday foyizli milliy taomlarda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta, va hurmat va ehtirom bilan. Bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan ajoyib inson, mehribon ota Assomiddin akamni davraga taklif qiladim. Shu yerda bo'lsinlar, albatta gulduros satsiyalar bilan bizga hurmat. Kecha men o'g'illaringiz bilan gaplashsam, aytdilarki, biz uchun eng qadrli bo'lgan, bizlarni hayotdagi ustozimiz, biz uchun eng yoshlik davri umrini baxsh etgan, biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun yilib yugurib ishlagan, farzandlarini boshi sajdadan boshqa joyda egilmasin deb tunu kun mehnat qilgan otajonimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Albatta otajonimizga eng aziz sovg'alardan olib keling deganlar, siz uchun dunyodagi eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim joy namoz tasbihlar olib kelganmiz. Bundiroz qarsaklar bilan qabul qilib olasizlar mahtam. Ajoyib bo'lgan sovg'alar bo'ling bo'lsa Assomiddin aka, har doim siz ham el ichida aziz bo'lib yuring, yuzingizdan ko'zingizdan hech qachon tabassum arimasin. Qolaversa albatta kecha men o'g'illaringiz bilan gaplashsam, aytdilarki, dadajonimizni davraga taklif etsangiz, dadamiz yo'llarda bizlarni mehribonimiz, jannat makonimiz, onajonimiz shu yerda bo'ladilar. Onajonimizga ham ajoyib guldastalar topshirib qo'yasiz deganda, siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar albatta sabohat bo'lak guldurasidan sizlar bilan. Albatta hali bu hammasi emas, Assomiddin aka siz uchun yana bir ajoyib maxsus sovg'a bor, bir-biridan mehribon o'g'illaringiz nomlaridan. Siz uchun ajoyib sovg'a olib kelganmiz, lekin bu sovg'ani men qo'lingizga topshirolmayman. Nimaga desangiz, bu farzandlaringiz aynan siz uchun dilizhorlar bor. Qalblarida, yuraklarida aynan siz uchun istaklari bor ekan. Albatta otajonim, yo'qlarga tashrif buyursangiz, shuni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganda, Assomiddin aka mayli desangiz, men sizga shuni o'qib beraman. Barcha o'g'illar nomidan qabul qilib olasiz. Buni tushunasiz, har gal o'zingiz mehr ila boqadi doim ko'zingiz, ko'zimga so'kishga arziydi o'zingiz, bizni deb ishlaysiz, kam olasizdan farzandim deb o'zini unutgan dadam. Urushdangiz meni xafa bo'lmayman, menga yaxshi bo'lsin deysiz, bilaman, ishonchingiz oqlashga va'da beraman.
katta qizingiz bizni ko'rsatmasdan ham farzandim deb o'zini unutgan dedim. Boshingizda ne tashvish? Biz buni bilmaymiz. Bemani ishlab deb sizni qiynaymiz. Siz borsiz bizlar hech g'amni bilmaymiz. Xayolingiz bizdadir. Yo'lda bo'lsangiz ham farzandim o'zini unutgan dedim. Mana shunday joy bo'lgan satrlarni barcha o'g'illar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta mehmonlarning qo'llari bo'sh bo'lsa bitta guldurag' statsiyalar bilan birgalikda yana bir bor tabrik tayyorlar. Ajoyib ko'pchilikdan bo'lib bo'lsa albatta Samdin aka tug'ilgan kundan ajoyib bo'lgan torta do'stagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Sababi siz uchun farzandlaringiz nomidan ajoyib bo'lgan tortlar ham bor. Albatta boshida turgan shartlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kuningizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yurasiz deb umid etaman. Marhamat qilgan jamoalar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Birgalikda quvonchli damlar bor bo'lsa albatta qalbi hammasi emas siz uchun ajoyib bo'lgan bosh oyoq sarpolar to'nlar bor ekan marhamat guldurag' sarsevlar bilan to'nlarni keyin o'qiyamiz opajonlaringiz nomidan ekan marhamat yoshlar yubileylar ham uchallar muborak bo'lsin. Sabohat xola keling yonlarga kelib olay. Sabohat xola men hurmat va ehtirom bilan albatta mikrofonni Sabohat xolaga beraman. Galdaga joy bo'lgan yaxshi tilaklarni marhamat. Assalomu alaykum. Sizni kutib qolamiz. Keling yonlarga kelib olay. Assalomu alaykum mehmonjonlar. Jigarlar, qarindoshlar, qudalar. Bizni hurmat qilib kelganlaringiz uchun avvalambor hammalaringizga katta rahmat. Dadajon, uyingizga kiring. Bolalaringizni baxtini ko'ring. Rahmat. Rahmat qiladi. Bitta guldurag' statsiyalar bo'lsa, rahmat. Rahmat. Albatta, mening hurmat va ehtiromlar qalbimda. Marhamat, o'g'illarim. İstanbul'da yaşlı tekrarlar. Kirli bu tarafı kirli boyun yollar gel. Dadacığım başımıza sağ olun. Uzay yakırayım.
Sabi bağımızı verin hemisi. Ondan bulan. Her gün başımızda var. Dostlarım benim değil. Elbette dua kabul edin. Siz dualarınızdan şüphet için şükürle geyittik. Bundan ki inan nasip sağlı olası. Başımıza sağlık verin. Dünya çözüm çatırın. Rahmat. Rahmat yaşıngarçı, rahmat yaşıngarçı. Sizlerle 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 hamdol bulmuyorsun. Elbette şimdi şu da çiroyli bayram on adamlardan devam ettiremez o. Siz üçün nabirengiz tiyerlerim turuttular. Acayip olan tiyerlerle nabirengizle işlemez. Avala umur, ammaga, assalamu aleykum. Babacan siz şu 60 yaşlı kurupsiz, yana sizge 60 yaş koşulsun. Doğumun vaktimizde soğuk bulun sizge. Çiftteki amaklarım, yengelerim, bol kardeşlerimiz namıdan tavukluyum. Rahmat. Rahmat, rahmat geldik. Nobatı çiroyla koştu belamızı. Yürek dörtü borlandı. Bahçenin devre matkezge takdim etmemiz. Geldik nobatı çiroyla koştu. Şubla burada dörtü çiroyla rakslar yapıp gelikte. Bakın Thank you.